Cobalt avtomobili suvarga ekalamiz 2019-yil dekabr oyida ishlab chiqarilgan Cobalt avtomobili chiqdi. 2021-yilda ishlab chiqarilgan Cobalt avtomobili chiqdi. Ravon. Euro 4 da shunda. Euro 4 mashinada metan gazlari ham bor ekan. 25% to'lanadi. 25% bo'lsa, qolganini hisob-kitob qilib krediti 3000lardan. Ha, 3000lar boshiga 3000lar bo'lsa, krediti oyiga so'mda aylanadi, 2,5 million, 2700 dan aylanadi. 2,5 million, 2700 dan aylanadi. Shunda 2013-yilda ishlab chiqarilgan Cobalt avtomobili chiqdi. Mana 2015-yilda ishlab chiqarilgan Cobalt avtomobili chiqdi. Mana Sergelida 2-chi pozitsiyasida. Barchaga assalomu alaykum, hurmatli do'stlar, aziz yurtdoshlar. Sergelida biz mana Cobalt qatoridan Cobalt'lar siyomga qilishga harakat qilamiz. To'g'risi avtomat mexanika hammasidan. Hop, kanalda yangilar obuna bo'lib qo'ysa, bir dona like bosib qo'ysangiz, xudo xolasa yaxshi Cobalt'lardan chiqarishga harakat qilamiz. Video davomida hammaga yaxshi kayfiyat. Video rolikni boshladik. 2013-yilda ishlab chiqarilgan Cobalt avtomobili chiqdi. Mana birinchi pozitsiyasi Sergeli mashina bozor. Balonlari yangi ekan hali. Benzinda yurgansiz aka. Gaz qo'yilmagan. Gazlar qo'yilmagan. Tak, birinchi pozitsiya bo'lsa, konditsioner bormi? Biz konditsioner ABS-chi. ABS ham yo'q shekilli. ABS ham yo'q. Cobalt 2013 42000 yurgan ekan. Tek salon holatlar ta bular 3 noy tegonniki. Chexol mexanika konditsioner yo'q ekan. O'zini audio system emas 42000 qancha yurdi. Mashina tegonniki polik. Tek to'tana. Bagaj holatlari. Zapaskiya bilan mana germetiklar emas joyda bor. Benzinda yurgan mashina. O'nchida aka bu? 42000 yurgani. Halolmaki yurgani o'zini probegimi? Kep ko'rib tekshirib olsa bo'laveradimi? Kraskasi qanaqa aka buni? Kraska toza. Kraskasi toza. Narxi qancha so'ralyapti? 8200. 8000 qancha? 200. 8200 so'ralyapti. Hozir qancha qildi? Qanchaga bermadingiz? 7700. 77 ga berilmadi. 7700 ga berilmadi. 7700. 7800 ligi bitami? Assalomu alaykum, Sofsoz internet magazinida narxlar yana ham arzonladi. Milokstor 800 rubldan sotyapti. Saminlar semirtiradigan 800 rubldan sotyapti. Ozdiradiganlar 4 xil 1.5 ming rubldan boshlanadi. Protein gainerlar 1.5 ming rubldan boshlanadi. O'zbekistonda ishlardik. Hozirgacha Tojikistonda ochildi, Qirg'izistonda ochildi, Qozog'istonda ochildi. Rossiyada o'zim oldimdan bor, Turkiyada oldimdan bor. Elektronli joynamozlar, elektronli Qur'on kitobi, ruchkali Qur'on kitobi. Butun ichida Qur'on kitobi bor, elektronli Qur'on kitobi ham bo'ladi, tasbihlari bo'ladi, zamzam suvlari, joynamozlari ham juda kashsinli. Ota-onangizga sovg'a qilmoqchi bo'lsangiz, biz o'zimiz olib borib, chiroyli qilib, sizning nomingizdan tabriklab qo'yamiz. Bu bormikan, yo'qmikan deb ikkilanib o'tirmang. Bizga aloqaga chiqib, mana shundan kerak deng, biz topib beramiz. Rejalik xildan ortiq dori-darmonlar, odam sog'lig'i kerakli hamma narsalarimiz bor. Bevosita zakaz bersangiz bo'ladi. 7800 ligi bitami? Ko'ramiz. 7800 dan gaplashamiz. Variantga bo'lib berishga qanaqa bo'ladi? Yo'q. Yo'q, naqdda. Xo'p, telefon nomeringiz yozilgan-a? Cobalt avtomobili mana birinchi pozitsiyasi. 90lik 331 14 15. 90lik 331 14 15. Hamlar. 2014-yilda ishlab chiqarilgan Cobalt avtomobili chiqdi. Mana mokri asfaltida. Pozitsiya bo'yicha 3-chi pozitsiya ekan. Chiroyli qablisovkalarda. 1.5 metan gazlari bor, konditsioner, yo'lda ABS bor. Tayyor gazlar bilan birga. Yaxshi. Balon holatlari ham yomon emas hali. Holat. Tak, salon holatlarida poliklari bor. 3-chi pokolenya gaz ekan, mexanika, yurgani 220 ming yuribdi mana. 220 ming, konditsioner, o'zini audio sistemasi bor. Xo'p, oynasi ochiq ekan. Gazlari bor. Tak. Germetikalar bu yog'i, zapaskiya balon. Mana shu joyda.
2014 yazı bor. 2014 220 qancha yurgan aka? 220 ming yurgan. 220 ming yurgan. Kraskasi chap krilo bilan kapotda bor. Chap krilo bilan kapot nima? Sepilgan, almashtirilgan. Kapot ham krilo ham almashgan. Tak, suyaklar butunmagan buni? Butun, ichiga o'tmagan, prosta o'zi qilinmagan, yangi qo'yilgan. Yangi qo'yib yuborilgan. Xo'p. Qancha so'ralyapti aka endi bu? 8500 so'raydi. 8500. Qanchalar qilishdi? Qancha bermadingiz buni? 8000 ga bermadim. Bozorda 8 ga bermadingiz. 8 ga qo'yishsa barakada xudo olsin 100-200. 8 dan tepasida. 8 tepasi gaplashinglar. Variantga bo'lib berishga bormi aka? Faqat naqd. Faqat naqd-ya. Xo'p, telefon nomerlaringiz? 99 899 799 7790 raqamlariga aloqa chiqishsa. Tek mana bu krilo i kapot yangi qo'yilgan ekan. Qolgan joylarda yo'q. Mashina tayyor gazlar bilan 2015-yil ishlab chiqarilgan Cobalt avtomobili chiqdi. Mana Sergelida ikkinchi pozitsiyasidan 2015 benzinda ekan mashina. İkinci payısı. Peki gaz bor mu yok mu bunu? Koyulmayan gaz. Gaz koyulmayan ha? Abisi bor iken kondisyonerleri bor. Okay, balon kolotları. Yeni balonlar. Balonlar yeni. Salon kolotları tek. Cobalt nikelle koyulgan ekan ama polikleri bor. Mekanik pultiyam bor ekan ama. Kondisyoner bor uzun audio sisteması. Problem ama kaç kocadan tikilgen. Bagaj ne açı orası mı gel? Bagaj. Robot. Tamam benim. Bir de benzinde zapaske balon var. Bagaj olurlar mı? 2015 qancha edi yurgan aka? 235000. 235000 yurdi. Kraskalar bormi bunda? Kraskasi yo'q, toza. Kraskasi yo'q, top toza. Narx qancha so'raladi? 8700. 8700. Kami bor-da? Qanchalarga berasiz? 8 laga bitami? Yo'q, 8 laga bitmaydi. O't beramiz, 100-200 so'm o't beramiz. Ha, 100-200 kami bor. Tak, variantga bo'lib berishgacha? Avtokredit qilib beramiz. Avtokreditga qanchadan boshiga? Boshiga 25% to'lanadi. 25% bo'lsa? Qolgani hisob-kitob qilib. Kreditda? 3000 lardan? Ha, 3000 lar boshiga 3000 lar bo'lsa, kreditda oyiga so'mda aylanadi. 2,5 milliondan 2700 dan aylanadi. 2,5 million 2 700 dan aylanadi. Shunda 3 yil hisoblayapsiz-da, to'g'rimi? Ha. Endi bunday qarang-da, boshida qancha berish kerak ekan? 3000 beradi. Ko'pida. Ha. Endi qarang, 5 ming ichida bu yani bo'lib beradimi yo prosenti bilan oladi? Prosenti bilan avto bankdan olinadi. Gadoy hisoblanadi 23% dan. Xo'p. Telefon nomeringiz bormi aka yozilgan? 99. 933 0339. 933 0339 raqamlar. Shu nomerlar. Nima gap aka? Qancha ekan? 8700 dedimmi? 715. 15 toza ekanligi. Serios. Serios. Meros. 2014-yilda ishlab chiqarilgan yana Cobalt avtomobili chiqdi mana Sergelida. 4-chi pozitsiya avtomat ekan. Benzinda ekan mashina, kondisioneri bor, abisi bor. Motor holatlari mana yaxshi. Motor zanjida ham qo'yilgan. Balonlari yangi. Chiroyli saka diskada. 2014 69000 yurgan. Turibsi. Ana probeklari 69081 avtomat korobka, tayyorligi. Uzuni poliga. Kondisioner. Uyo registratoriga sim kelgan. Ochmaga? Ochorasmi orqa? Bagajimi? Ha. Chexollari bor. Narsalar bor ekan. Zapaskalar yangi. 22 bagaj holatlari hammasi joyida.
benzinde yürüyen mişine. Aka kreskasi qanday buni kreska? Kirillar ma'lumlar mana bu. Bagajda dumalo, mana metina bor. Mana bu kirillarda? Ha. Orqa kirillar. Keyin bagajda pitna bor, dumalo. Pitna bor. Xo'p. 69 ming yurgan endi o'zinikimi bu? Halolim aka. Tekshirib bemalol olasiz. Nechta pul so'rayapsiz endi buni? 8800. 8800. Qanchalarga bermadingiz buni? Narx qilishmadim bugun. 8 dagi tekis bitami bu? Yo'q. 8600 bo'lgan. 8600 bo'lgan. Variantga bo'lib berishgacha. Yo'q. Yo'q, maqta. Yo'q. Kreskalarni probilan kelib ko'rib tekshirib olasiz. Tekshirmasdi, bemalol. Yo'q, yo'q. 97lik 155 1008 raqamlariga. 97lik nima qoldi? 97lik. Shu nomerlar aloqaga chiqishsa kelishtirib berishadi. Cobalt avtomobili so'ragan akalarimizga 2019-yil dekabr oyida ishlab chiqarilgan Cobalt avtomobili chiqdi. 4-chi poyisi avtomatidan, 4-chi pokolenya tayyor metan gazlari ham bor. Chiroyli nomli qabilsovkalarda. Mashina xo'p, balon holatlari ham uni masal holati, lekin uni chiroyli sakediskada. Cobalt avtomobiliga. Salon holatlari. Oke, sizga bepul. 35730 km nomliq yaxshi qimmat poliklar avtomat 4-chi pokolenya gazi ham bor kanchalik uzun audio sistemasi bu yog'i salon holatlari ana holati yaxshi bo'ldik shukuro oladi zapaska balonlar chiziq bilan turibdi degan Gaz metan mı propan mı? Propan. Propan ha? Propan gazı gibi. Metan adaşımız. Tak zapaske falan durmaya koyuluyen. 19 dekabr kaç yılda ki? 35 bin yılda. Kreskası? Kreskası toza. Narkı kaçı soruyla? 11.200. 11.200. Kamı bu orada doğru mu? Kaç yakılışta ki kaç vermeliyiz? 10.700 gibi verilmeli. 108 qo'shsa berasmi? 10900 bo'lishi. Variant bo'lib berish ham bo'ladi. Naqda. Telefon nomeringiz yozilganmi aka? Telefon nomerlaringiz. Telefon nomer. Bor telefon nomeringiz. Ayting, nechilik? 88. 830. 07 12 raqamlar. 10700 ga berilmoqchi. Propan ekan, azmi adashib ketibman metan deb. 4-chi pokolenya gaz. I'm sorry. 2018-yilda ishlab chiqarilgan Euro 4 avtomobilidagi Qaysardagi Cobalt avtomobili chiqdi. Ikkinamayzeri bor, ABS bor, konditsioneri bor. Benzinda yurgan. Sizning abagriflari bor. Buni o'z qo'yilganmi yoki shunaqa chiqami? Buni ravon. Ravon, ha, o'zi shunaqa. Moshina o'zi ravon, balon holatlari o'zini chiroyli saket diskasi. ₽85683 bo'libdi yurgani, ravon airbaglari bor. Tak. Sizning abagrejlar bor, konditsioner bor. Joyida. Mashina ana, salon holatlari. Aka bagaj ochib yuborasizmi? Kalitlami? Sizga alaq qildim aka. Bir minut olishim. Zapaska balon. 22 na joyida. Bo'ldi aka. Ravon Euro 4. Nima? 18 edi bu qancha yurdi? Shunda 85 ming mida yurgani. Kreskas toza bo'lsa kerak. Tak, qancha so'raylar men shunda? 12 bo'lsa berib yuboramiz. 10200 ga baraka qilaman deb tur. Xo'p, qancha qildi bozor? Qancha bermayapsiz? 38 ga beraman. Tekislarga bitmaydi menga pachkaga. Variant bo'lib berish qanaqa bo'ladi? Yo'q, bo'lmaydi. Naqdga sotamiz. Faqat naqd.
Hop, telefon numarangiz? 99 077 077 63 63. 63 63 raqamlarga aloqaga chiqishsa Euro 4 Cobalt avtomobili 9800 berilmoqda. 2021 yılda ishlab chiqarilgan Cobalt avtomobili chiqdi. Ravon. Euro 4 da shunda. Euro 4 mashinada metan gazlari ham bor ekan. 140 ta chegasi, 4-chi paketlarda tonirovkalar ham bor. Konditsioner, ABS bor. Gap yo'q uni. Mana holatlari yaxshi, hal chiroyli sakeliskada. Orqasida tonirovka. Xo'p, salonida aniq yaxshi qimmat bo'lik. Koordinator chexol qo'yilgan zo'ridan. Avtomat korobka. Sizdan avagriflar ham bor. Konditsionerlari Euro 4 video registrator yoqdi. Shuni. Tonirovkalar qilingan. Mana salon holati. Pult sizdami aka? Ochib yuboring. Euro 4. Yo'q. Gazlari. Gaz nechtalik aka? 90 mi? 100 talik. Bu mas yangi-ku, ochib o'tishatmas shekilli. Tak. 2021 da. Qancha edi yurgan aka? 26 ming yurgan. Kraskasi top-toza bo'lsa kerak. Tak, tonirovkasiga qancha bor aka? Oktyabrgacha. 2022 oktyabrgacha. Nech pul so'rab turibsiz sen buni? 12600. 12600 kam bo'ldi. Ha, kelishdi. Qanchalar qilishdi? Qanchaga bermadingiz? 12300 ga berdim. 12300 ga bermadingiz. Variant bo'lib berish qanaqa bo'ladi? Cheriz bank ham bo'ladi. Cheriz bank bo'laveradi. Boshiga 30% to'lasa? Qulog'iga 28000 yurt. 3 yilga, 4 yilga, 5 yilga. 3 yillik, 5 yillik farqi yo'q, ha? Tak, boshiga shunda 4000 kerak ekanda sizga. Xo'p, telefon nomeringiz? 98lik. 98lik. 124. 124. 33. 33. 77. 77 raqamlar. Shu nomerga aloqaga chiqsa, boshiga 4000 bersa, 21 tayyor gazlar bilan Euro 4. 12300 ga bermabdi. Navratlari bormi? 2021 yılda ishlab chiqarilgan Cobalt avtomobili chiqdi. 4-chi paysi avtomatidan chiqdi. 2021 avtomat. Konditsioner ABS bor ekan, benzinda ekan mashina. Mato holatlari, baloqlari yangi hali o'zimizni. Chiroyli sakeliski bor. Salon holatlari. Devamlı kımat poli koyuldu. Çihol koyulgen kardina degen çihol. Hop avtomat karobka. Sizin avagrifleri var iken. Kendisiyenler mi? Uzun audio sistemesi. İşin anı. Uyut olasın. Tak. Yirmi bir ekan. Zapaslarga tushmaganimiz kerak. Zapaslarga tushmagan mana 22 ga. Bagaj holatlari bor, toza. Aka 21 qancha yurdi? Hozir sekin. Qancha yurdi? 9000 yurgan aka. 9000 km yurgan. Kraskasi toza bo'lsa kerak. Toza. Narxi nech bo'l buni endi? Narxi 12.5 aka. 12.5 kam bormi? Kam bor. Qanchalar qilishdi? Qancha bermayapsiz? 11800 bermadim aka. 11800 bermadim. Nima narxini so'raganda? Savol edi, bozor shuncha qildi aka. Salon narxi 11800 deb ular. Yo'q. Nimaga? Tur. 11800 emas. 16000. Yo'q. 10800 ga bermas, qarochcha. 11800 da bozor narxi. Aha. 12 ligi berasmi? Endi bozordan keyin ko'ramiz. Ko'ramiz, variant bo'lib berish qanaqa? Avtomat kerak.
Hop, telefon numarasini aytib qo'ying. 90li. 099. 099. 09. 09. 37. 37 raqamlar. 9000 km yurgan ekan mashina. Al yurgan ekan, gap yo'q, 9. Yangi Cobalt avtomobil olmoqchi bo'lgan akalarga. Mana shunaqa. Sergelidan Cobalt laqatoridan mana.